Alloh davlat berganmi? Chiroyli kiyinib, otda chiroyligini minib yur. Bor bir xil odam. Ey, o'zini gaday qilib olib yuradi. Yirtiq, yamoq, pul ko'p. Kostyum shim bir yangiroq kiymaydi. Ketib qoladi. Kapallikka olib qo'yganda u pulini. To'lib toshib ketaveradi ham yo kapallikka olib qo'ygan. Bir maza qilib yemaydi, maza qilib kiymaydi, maza qildirib bolalarini kiydirmaydi. Xudo bergan ne'mat ko'rinib tursin degan. Alloh davlat berganmi? Chiroyli kiyinib, otda chiroyligini minib yur. Bor bir xil odam. Ey, o'zini gaday qilib olib yuradi. Yirtiq, yamoq, pul ko'p. Kostyum shim bir yangiroq kiymaydi. Ketib qoladi. Kapallikka olib qo'yganda u pulini. To'lib toshib ketaveradi ham yo kapallikka olib qo'ygan. Bir maza qilib yemaydi, maza qilib kiymaydi, maza qildirib bolalarini kiydirmaydi. Xudo bergan ne'mat ko'rinib tursin degan.